Do'stlar, yana mollarni turgan yerlarini qarang, mayda. Novada turibdi. Kelar kirmish. Kechda chana kirzar ekan molxonani. Mollarni. Mollarning turishlari gap yo'q. Pokiza turibdi mollar. Ko'rasizlar. Kelaverasizlar. Ro'yishamiz yana. Savdoda kelishib beraman. Assalomu alaykum, Shertuv obunachilari, sog' salomat yuribmisizlar, uzoq yaqindagilar. Bugun 6-fevral, haftaning 5-kuni, juma ayyomi muborak bo'lsin hammamizga. Qor yog'di oqshom bilan, do'stlar. Bugun mol chiqarmoqqa keldik. Xudo xohlasa reklama to'rov ekamiz. Zo'rlarimdan bog'ada deydi. Местныйni tars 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 etib beraman deb turibdi. Zo'rlarimdan kim niyat etgan bo'lsa dedi, kelib olaveradi dedi, uspet etganlar dedi. Так, bu yerda hozir To'ravoy ukamiz tushuntirib o'tadi. Paxtakardamiz do'stlar. To'ravoy, yaxshimisan? Sog'liqlaring yaxshimi? Endi bugun nechta mollar bor, uka? Kaçar ba, sığır ba. Ha, bo'g'oz, Doğacak. bo'g'ozmi bular? Hava. Yeter Bu to'qmi, 9 ay. nechta bular? 9 ay doldurib 10 gün şu ba bunu. 10 güne doğadı bu. Ha, yetib turgan aja. Hava. Ha, birinchi tug'ishimi? Birinchi tug'ishim bu. Birinchi tug'ishi, mashalloh do'stlar. Bu yeridagina qaranglar. Уже Baland yaş. Yelin yarayib boshlabdi bu do'stlar. Birinchi tug'ishda hali. Ha, bir bismillah deb. Maldım yuvar. Yıkalap görelik kan. Mıkkat mıydı canavar. Maşallah. Uka, buni yaxshi vaqt lekin. Bo'y bastlar ham zo'r, maqtag'adingning bor ekan, uka. Acayip acayip. Buni endi tak. Yurtdoshlarimiz endi skidkalatib, zakonlatib berasan juma ayyomida, endi yurtdoshlarimiz mol kutib o'tirganlar bor. Buni endi necha so'm aytasan endi, uka? 25 bin aytamız bunu. 25 million. 25 million sal qimmatroq, uka. Buni ben hamma videolarimda qaytashtirib kelatirmanda, bu как будто yani kelishganlik bo'lmasin. Buni bitacak yerini ayt buni, uka. Malını bitecek yeri 23 milyon. 2 million qaytasanmi? Yana qaytmaysanmi? Üstünde tem savdası, azgına savdası bo'ladi üstünde. Ha, ozgina savdosi bor ustunda. Ha? Dastlab ketib berasanmi? Hava. Nelargacha? Urgancha ham yerine. Xorazmmi yo Urganchmi? Xorazm bo'ylab. Ha, Xorazm bo'ylab dastlab ketib berasan, to'g'rimi? Do'stlar, tushunib olinglar, Xorazm bo'ylab deb turibdi. Yana u Qoraqalpoq taraflarni ham tushunmanglar, do'stlar. Hozir bu yoqlara 50-50 etib berasanmi Qoraqalpoq taraflara? 50-50 kelishgan holda. Kelishgan holda etib berasan, ha? Ukamiz og'a dedi, men video netib ko'rmayapman, gap deb bilmay o'zingiz dedi. To'g'ri tushuning dedi, yurtdoshlarimiz ham to'g'ri tushunsin dedi. Yaxshi ukam aytdim, baholarni aytib, kelishtirib bersang bo'ldi dedim. Esa ukam buni 23 deding, to'g'rimi? Ozgina ustida savdosi bor. Do'stlar, 9 oylikni doldirib, yetirib turgan vaj. Do'stlar, hepta 10 kun ishi bor ekan. 10 günlük işi bu, 10 günlük ben ben. Yana o'sha orqalari ham ochilib, kelib ko'raverasizlar, do'stlar. Birinchi tug'ishda hali buni bo'ylarini aytib o'tsak, 1.30 dan ziyod, do'stlar. 1.35 plus deb ko'raylik. Bo'ylari baland mol. Birinchi nomer molimiz. Do'stlar, 23 million bo'ldi. Do'stlar, mol bilan molning farqi bor. Kelib ko'raverasizlar. Endi men 20 dan pastini so'rayacak edim, lekin no dedi. Mol bilan molning farqi bor. Kelib ustunda o'zingiz savdosini aytaverasizlar. Birinchi nomer molimiz ana esa 9 oylik. 23 million, ustunda ozgina savdosi bor dedi. Yana dastlabki ham bor. Esa ikkinchi nomer molimiz ko'rsatamiz. Ikkinchi nomer molimiz qop-qora ina. Oppoq qornichi, bu qop-qora. Chyorniy. Ne deydi? Chonli Do'stlar. bu mer. Yaxshi, mana To'ravoy. Bom bo'g'ozmi endi? Hava mana bir 3 kun ma 4 kunlik ishi bor buni. 3-4 kunga Kim doğadı. yetilgan vaja? Hava. Bu nechanchi tug'ishi buni? Buni ikkinchi bolasi. Bom yosh vaja, Hava. do'stlar. İkinchi Lekin tug'ishi bom kichkina mol emas. Do'stlar, o'zingiz kelib ko'raverasizlar. Buni bo'ylari ham orqamdan qolishmaydi. Mal o'ta Boshli sifat deng. urash. Yine arkalarından göstereyim. Orqalaridan butum yetiribdi bu, do'stlar. 3-4 kunlik ish kaldı bunu. Ochilib, jol ochilibdi orqalari. 4 güne doğadı. Buni uchayinda avvalgi sutini challa bergan ekan buni. 8 litre bergan bu. 8 litr. Birinchi bolada. Birinchi bolasida do'stlar, lekin mol iri chunga ekan do'stlar. Kelib ustunda yo'laverasizlar, men maqtab turganim yo'q do'stlar, bo'vezim boding ko'rsatib turibman Dim yuvosh bu. Do'stlar. Buna qarang, yelilarni. Miq etmaydi ha jonivor. Yelilarni qarang buni. Miq etmaydi jonivor. O'zingiz kelib ko'raverasizlar do'stlar. Dishini ko'rasizlarmi? Doktorlaringizni erkak ko'rsatasizlarmi? O'zingiz Hammasiga garantiya tushunmasangizlar. Mal. Ha? Hammasiga garantiya. Pisandga berasanmi? Mollarni. Ava, hammasini pisand. Hatto 3 kun, 3 kun 3 kun, 3 kunning ichida ma'lum bo'ladi, to'g'rimi? 3 yedirib kun ichirib ichida ko'rasizlar. Yedirib ichirib, yuvoshligini 10 pisandga beriladi do'stlar. Mollar pisandli. Yana aytib turibdi. Pisandga beriladi. Уже yelin yoribdi bay. Tug'adi shu ertang. Dim yetilib turgan ekanmi do'stlar yana? Shu ertang tug'adi shu mol. Zo'r ekan lekin do'stlar. Bunday hali mol to'g'risini aytaman, hali tushunmadim. Bunday mol Mollar bilan molni shakir farqi shukur bor. emas. Ha? Mollar shakir shukur emas. Yo'q, falan maşallah deb yozib qo'yinglar do'stlar. Mollar iri suyak boladan o'zlar ekan do'stlar. Buni endi yaxshi, buni yana yetilib turibdi ekan, boshqa ekan deb 30-35 ta bermaysizmi buni? Yo'q, yo'q. Necha million bu o'zi? 26 million aytamiz bu. 26 million. Hmm. 26 million. Buni 26 million ham qimmatroq lekin uka. Buni qaytib yangi законный bahoda ber buni. Yetilib 24 turibdi ekan deb 24 million. 24 million. Hmm. Sразу 2 million qaytdi. Sırada 2'ni qaytamiz. Buni 22 ga ber degani 22'ga to'g'ri kelmaydi. To'g'ri kelmaymi? Yana ozgina tushib berasanmi yo ustunda savdo etib Ustunda berasanmi? savdolashamiz, tushamiz ustunda. Ha, ustunda ozgina savdo etib, Tushib Kelishib, kelishtirib dastlab beramiz. ketib berasan, to'g'rimi? Hmm. Masalan, ikkinchi nomer molimiz do'stlar. Ikkinchi do'g'ishi 9 oyni to'ldirib turibdi do'stlar. Endi 3-4 kunlik yanında ishi bor. Necha kun vaqt oladi do'stlar? O'kiz bo'lsa, sal vaqt oladi, o'zingiz bilasizlar. Yelin yoribdi do'stlar. Shu yil ertang do'g'ishi kerak menimcha, yana yanglishmasam. Endi hammamiz xom sut ichgan bandamiz do'stlar. Kelib o'zingiz ko'raverasizlar do'stlar. Biza videoda nechuk ko'rinib turibdi sizlar mol kichkinami yo ulug' ko'rinib endi ustuna kelsangizlar, ustunda ana ko'rib olaverasizlar. Buni onlayn savdom bormi? Agar uzoqdagi yurtdoshlarimizda Telegram, WhatsApp bor axir, to'g'rimi? Hmm. Bo'ldi, telefon nomerlarini qo'yamiz do'stlar. Kim niyat etgan bo'lsa, mashallah deb yozib qo'yinglar do'stlar. Bunday mollar kamdan kam tushadi do'stlar. Esa ikkinchi nomer molimiz 24 million bo'ldi, yetilib turgan emas, ikkinchi do'g'ishi. Esa uchinchi nomer molimizni ko'rsatamiz. Ketdi ana. Aziz подписчик lar, chorva ishqibozlari. Uchinchi nomer molimiz ham qop-qora. Bolasi, Ha, 1 oylik buni. ana bola. Uchinchi nomer molimiz do'stlar, ana. Bu endi nechanchi do'g'ishi bor, to'g'rimi? Shu ikkinchi bolasi buni. Ikkinchi bolasi. Ava, mol mola yeb turibdi. Mola gap turibmi? Ava, Ha. Bu mola yeb turibdi. necha oylik ya bu bolasi? Bolasi 1 oy bo'ldi. 1 oylik. Hmm. Ha. Necha litr suti bor buni endi? 6 litr sovib o'tiribdi. 6 litr. Hmm. Ha. Shurot, o uchinchara demajlarni berasanmi yo kapakdami? Aytib Kapak. turganing. Kapak bilan. Hali kapakda shu 6 litr berami? Hmm. Yani do'stlar, kapakda hali 6 litr bersa bu sizlar shurot kunjara bersangizlar. Ya. Yeb icharlarni hamma o'zini pisandlimi mollar? Hmm. Pisandli. Hamma joyda Do'stlar, mollar Yani bo'ylari mashalloh deb qo'yinglar. qo'yinglar. Oyoq Bir xil ekan ishonaringlar, hammasini bo'yi. Ine. Baland mollar. Ov jon. O'zini bolasi. Mol общем oyoqini diklamaydi bu. Ha. Dim yuvosh. Mol yuvosh. Hmm. Ya do'stlar, Kim o'zini borsam o'tgan. sağ o'ngimdan chapimdan borib sarfib ketaveradi mol. Oyoq Miq diklamaydi. etmaydi, ha? Общем. Hozir ushlab turganim ben bir ostan sepalashtirib. Hov, dur. Yani do'stlar, ikkinchi do'g'ish vach. Bolasi unajin, ha? Hmm. Bolasi unajin 1 oylik do'stlar. 1 oy bo'ldi. Mol общем yuvosh. Miq etmaydi janob. Sutlar ham qo'yi. Qara sigirni suti deydi. Davoyi demay ish qilib suti qo'yiq, ha? Dim qo'yi. Do'stlar, mol bilan molni farqi bor. Kelib ko'raverasizlar ustunda yana men bir to'rov ikkalamizni taraf bo'lib turganim yo'q. Men xalq tarafim, hamma shu mollarni chiqarib turganimga o'zim quvonib turibman to'g'risi do'stlar. Shunday yaxshi mollarni chiqarib turganimga sifatli o'zi ko'rgandan ma'lum bo'lib turibdi-da. Maşallah deb qo'yinglar. To'ra ukamizga rahmat shunday yaxshi mollarni boqib tarbiyalagani uchun. Endi buni To'rava ikkinchi tug'ishi, suti 6 litr, to'g'rimi? Do'stlar, o'zlaringiz ishonchli o'kiza qo'ydirasizlar. Qo'ydirmagan bir yandan yaxshi. Endi birovlar sementala qo'ydiradi, birovlar angusa qo'ydiradi. Bir yandan yaxshi u. Endi buni hozir ichi qo'yilgan bo'lsa, nova qo'yildi ekanmi deb gumonda yuraysizlar. Do'stlar, endi to'g'risini to'g'ri aytib turibdilar. Buni To'ravoy mola gap turibdi deb turibdi. To'ravoy endi buni endi pisandlayaptilar axir, to'g'rimi? Necha so'm buni puli? 27 million. 27 million. Ana bola. Do'stlar, bo'ylarini o'zingiz yozib qo'yarasizlar, bo'ylarini ham, etini ham gap yo'q, molni yosh vach. Shoxlarini gelib ko'rarasizlar, yasalmagan do'stlar, shoxlari. Nechik bo'lsa заводской. Заводской turibdi, tumorlari bilan birga. 27 million bo'lsa, buni ham kelishtirib ber uka. 1 million qaytamiz. 1 million. 1 million ozroq uka. 1 million ozroq. 25 bo'ladimi? 25 million. Buni ustida ham savdosi bormi 25ni? Ozgina savdosi bor ustida. Ozgina. Bularni ham endi uchisini ham dastlabkasi bor, to'g'rimi? Uchisini. Uchisini ham bir odam olsa, non qo'shib berasan. Mana ko'p odam kapak qo'shib berib turibdi, ko'p odam chirot qo'shib berib turibdi. Non qo'shib bering. Sen ham yurtdoshlarimiz endi bir xaltadan kapak, bir xalta kapaki bor. Bir xalta kapaki bor. Yana do'stlar, men endi aytib o'tsam, sizlar uchun yaxshi u. Masalan, bir xalta kapaklaringiz ham 100 ming so'm bo'lib turibdi. 100 ming so'm ham yaxshi gap do'stlar. Bir molni hafta tortib beradi nishasangizlar ham. Men sizlar taraf bo'lib so'rab turibman do'stlar. To'rov akamiz hali kallasida ham yo'q edi bu narsa. Men o'zim aytib turibman sizlarga. Esa ikkinchi nomer molimiz do'stlar, uchinchi nomer bor, uchinchi nomer ana bola. 25 million bo'ldi, ustida savdo etib beraman yana ozgina deb turibdi do'stlar. Men qayt demak nasib turibman do'stlar, lekin o'jakini ko'rsin, sifat ekan lekin do'stlar. Gelib ko'rasizlar, qarang. Jonivorlar hali kapakda turibdi, hali shuni kunjara yesa necha ko'p ketadi bular. Bolasi meni o'ynab turgan sog'lom azina do'stlar. Bir oy bo'ldi. Mesela do'stlar, ko'p kuturimiz, manzilni aytib o'tamiz. Urganch Paxtakardamiz do'stlar. Videoni yaxshilab ko'rib, keyin mulohaza etinglar. Kommentariyada iltimos sizlardan negativ yozmanglar, iltimos sizlardan. Qimmat ko'rsangizlar, nodidi, yaxshi gap bilan yozinglar, so'kmang, iltimos sizlardan. Nima uchun desam, mol boqish ham ongsat emas hozir. Men xalq taraf bo'laman, prosta men sizlarga tushuntirib berishim kerak shu narsani, aytib o'tishga majburman shu narsalarni. Esa To'ra aka, shularni boqib xalqimizga taqdim etib turganing uchun rahmat sana. Shu xalqimizga kelgandan keyin kelishtirib, yaxshi narxlarda berasan deb umiddaman. Esa ustunda savdosi bo'ladi. Kattakon rahmat sana uka, yurtdoshlar, like va podpiskani ayamanglar, biza xizmatda sizlar uchun. Hammangizga yaxshi kayfiyat tilab qolaman. Hammamizga muborak bo'lsin. Turg'aylarni.